Assalamualaikum azizlarim, sağ salamat yuribsizlarmi? 2 kun oldin mashina olgandim, ko'pchilikda xabari bor. Tonirovka qildiraman desam, ko'p savol berilibdi. Tonirovka mumkinmi Kaliforniyaga? Necha foizlik? Narxi qancha? Nima? Kelinglar hamma kommentariyaga bitta-bitta yozib o'tirmasdan video qilib javob beraman. Videoni oxirigacha ko'rsangizlar bilib olasizlar. Necha foizlik tonirovka mumkin? Labovoylariga mumkinmi? Luklarini tonirovka qilish mumkinmi, yo'qmi? Hammasini hozir sekin-sekin ko'rsatib o'taman. Men bilan qolinglar. Menga omad tilanglar, sizlarni juda ham yaxshi ko'raman, sog' bo'linglar. Mendan xafa bo'lib yurgan odamlar, yo'llarni ham ko'rsatay. Rulda bo'lsangiz mana bunisi udobniydi. Sensorni. Hozir mashinada yana bitta zo'r xususiyatini ko'rsataymi sizlarga? Mana bunaqa beparvoznik burilaman desangiz, mashina o'zi qaytadi. Rulga qarab tursangizlar bo'ladi. Favorodniksiz. Uy. Mashin favorodnik yoqmasdan yo'lda almashtirishga qo'ymaydi. Qaysi tomonga o'taman desangiz ham, oy. Shunaqa. Bir tarafdan yaxshi kontrol qilib turadi, lekin men bu programmasini o'chirib qo'yaman. Chunki rostini aytsam, juda ham ko'p beparvoznik burilaman. Eng yomon privichkam. Mani ko'pchilik shu uchun ukam, xo'jayinim bu uchun mani urishadi. Non nima qilay, o'zim to'g'irlolmayman, pavorotnik yoqib o'tirishga vaqt yo'q. Shoshilinch birdan burilaman, qo'yaman. Nu bu mashin kontrol qiladi. Men keldim. Mashinimni tonirovka qildirishga bu yerda ikkita mashin уже tayyor. Manikini boshlashdi. Hozir labovoydan boshlashdi. Ichkaridan umuman ichkari ko'rinmaydi. Shunaqa bo'lsa yaxshi ko'raman, mashinada o'zingizni komfortniroq chustvits qilasiz. Atrofdagilarga ko'rinmasangiz. Narxiga keladigan bo'lsak, polni luklari bilan birga 700 dollar deyishdi. 1,5 soatda bo'lishar ekan. Hozir boshlashdi mana. Narsalari bir pasda berishadi, xudo xolasa. Keyin ko'pchilik so'ragan, kapotlarini ochib ko'rsating, necha silindr? Mashin 8 silindrlik. Kapotni ochib ko'rsataman, xudo xolasa sizlarga. Hozir bular labovoyda bo'lsin, orqa oynalarga o'tgan paytda bu yerni ko'rsataman. Bu mana buni armani o'zimizga yaxshi tanishimiz, Joram. Juda ham ko'p olib kelaman mashinalarimni, pastayana shunga. Men orqamdan juda ko'p o'zbeklar kelishgan, Instagramda reklama qilganim uchun. Manga arzonroq qilib beradi. Понимают. Привет, Узбекистан. Привет, Узбекистан deyapti, so'rashib qo'yasizlar, David. Samarkand, Tashkent. Вот так вот. Спасибо, я тут тебя хвалю. Я говорю, каждый раз я к нему, говорю, приезжаю. Он мне со скидкой все делает. Juda ham yaxshi odam. В этот раз бесплатно он мне сделает. Смотри, ловлю на слове. Ловлю на слове, все. Бепул Каламан, давайте я тут кюлеп хазиллаши. Всем он бесплатно делает, если что. Особенно узбекам. Все, смотри теперь, после этой видео, Давид, у тебя очередь будет здесь стоять. Конечно. Пусть? Хорошо. Телефонларны язып колдырамы. Только с деньгами? Поняла. Все, спасибо большое. Хозер капот точ курса таман. Еще на слам. Бунарсаны бірінші мартық
ko'rsataman sizlarga. O'zim ham sizlar bahonada ko'rib olaman hech qachon. Qiziqmayman bu narsa, endi ayol kishining ishi emas. Erkaklar ayniqsa bunga qiziqadi. Menga ko'rsating, motorini ko'rsating deganlaringiz uchun. Mana 8 silindr. Hali yangi. Mana ichi qanaqa. Bitta tanishim rosa kulgandi. Bilaman YouTube'da ham meni kuzatadilar. Birinchi haydagan mashinam Toyota Venza. Benzin quydik. Aytdilarki, mabodo zapravkaga ko'p pul to'lab olsang, benzining ortib qolsa, mana buni ochib solsang bo'ladi. Bu zapasnoy benzin uchun deganda men ishonganman. Bilasizmi? Yo'g'a, shunaqami desam, mana bu yerda benzin turadi, yesi shu tugab qolgan paytda bu yerdan olib qo'ysang bo'ladi deb. Keyin qaraganlar shu men narsani serioz qabul qilib, hayron qolib kulib turganini sezib qoldim deb aytdim, ustimdan kulyapsizlar. Bunaqa bo'lishi mumkin emas. Hech zapravkada kapotni ochib turgan odamni ko'rganim yo'q deganimda ustimdan kulib, "Bano, siz bilan hazillashdik. Unaqa emas. Yana unaqa qilib ko'rmang, mashinangizni buzib qo'yasiz" deb hazillashgandilar. Ana shunaqa joyi ham bo'lgan. Mana ko'rdizlarim qanaqa ishonuvchan bo'lganman. Hozir конечно, unaqa deb hech kim aldonmaydi, уже bilaman yaxshi yo'q. No vaqtida kulishgan ustimdan. Mashinni oldiga yopishtirdi. Salgina havosi qolib ketgan ekan, meni chaqirib so'radi, qoldiraymi yo senga xalaq beradimi deb. Men aytdim, tozalab, to'g'irlab qo'yinglar. Chunki pulini berganingizdan keyin yaxshi narsa talab qilasiz. Shart sog'im. Mana orqa bagajniklari bo'ldi. Orqa bagajnik qilindi. Hali luk qilingani yo'q. Orqa sizeniyani tushirgan. Mana buni ko'rsatmoqchi edim. Mana podogrevlari. Orqa sizeniyani istasiz. Alohida ichki mashinada oldiga konditsioner yoqsangiz, например, orqagacha issig'i yetib kelmaydi ba'zi mashinalarda. Bunda hammasini o'zingiz kontrol qilasiz. I juda ham keng. 3-chi qatorda odam o'tirsa ham qisilmaydi. Juda ham to'g'ri bo'ldi mana. Так, bilinayotgandir, bunisiga qilishdi, bunisiga hali emas. Endi qiladi. Davay. Da. Okay. Mana mashinam почти tayyor bo'lib qoldi. Yana u tarafdagi oynalari qoldi. Men o'zini Men o'zini Davidda shu tonirovka qiladigan bolani o'zini mashinamni ko'rsatmoqchiman. Buniki аккуратно очайлик. С этой стороны. О, очка раз козы. Я сзади хотела показать, но у тебя. Отогнать? Ничего, сейчас сама может быть. Карелия олды. Олды спорт. Мам бы не тест-драйв к гендам. Раз им на работу до инстаграм, до курьерлер сбуса. Мошен зор. Джудеям. Бонники козылики. Очка раз. Давайте курса там. Endi ichkarisi hammasi shu, menga yoqmagan joyi orqasi tor edi. Bunda ham yosh bolasi bor uchun mana bunaqa qilib bolalar kir qilmasligiga chexol to'shab qo'ygan. Orqasi tor. Lekin mashinmisan, mashin. Bunda faqat gazni bosib yurishingiz kerak, mazza qilib. Juda ham zo'r. X6 sport. Так, buniki Swarovski ekan, mana bunaqasi hozir chiqmayapti. Chunki men 7 ga shunaqa Swarovski zakaz qilaman degandim. Chiqmayapti Swarovskilar. Bir chiqdi, endi yo'q dedi. Bu mashinani olganiga 1 yil bo'layapti. Chiqarsa. Qizil salon ham chiroyli ekan. Lekin erkak kishiga bilmadim qanchalik. No meniki. Bu aytayaptiki, "Sani mashining menga ko'proq yoqadi. Seniki udobniroq." Men yosh bola bilan meniki da udobniy. Buni ruchkalari bunaqa ekan. Baribir BMW. Shunaqam. Xo, u 3 bo'lsin, 5 bo'lsin, 6, 7 qanaqa bo'lsa ham BMW. Bu sportivni bo'lgani uchun ruli juda ham kichkinagina. Kompaktni. No, vashe kayfovoy mashin. Mana bir orqasidan ko'rsatay. Orqasi mana bunaqa. Mashinni olaymi deyapti, ovoraqigim kelmadi. 401 багажник кичкина
X6 ni o'zi balandroq bo'ladi. Bu sport bo'lgani uchun salgina past. Baribir oq mashin chiroyli, juda ham bogatli ko'rinadi. Mana. Vaqtdan foydalanib sizlarga buni ham mashinani ko'rsatdim. Zo'r. Diskalari qora ekan, maniki oq. Biz spetsialni oq bo'lishini xohladik. Mana. Oq diskalik. Menimcha qaysi yaxshi? Yozinglar qani kimga qaysi ko'proq yoqadi? Qora disk bilan bo'lsami, diska bilan yoki oq? Endi har kimniki o'ziga, men uchun bu zo'r. Balkim sizlarga unisi ko'proq yoqar. Chunki buni oldagi reshotkalar hammasi qora. Shuning uchun qora kalos bunga chiroyliroq ko'rinyapti. Meniki esa oq. Shuning uchun menga menimcha bunisi ko'proq mos tushgan. To'g'rim? Mana va nihoyat mashina tayyor bo'ldi. Mana bunaqa yopishtirib qo'ydi. 2 kun ochish mumkin emas. Ichkaridan. Mana. Farqi bor oldi bilan orqani, chunki orqa avto nima o'zi zavodskoy tonirovkasi bor edi, shuning uchun butun ham tyomli bo'ldi. Ichkarilar unchalik emas, lekin agar hozir lyukni yopsam, o'z lyukni oydini tushadi uchun tashqaridan umuman hech narsa ko'rinmaydi. Hozir baribir lyukni yorug'i tushib, salgina orqa oyna ko'rinyapti mana bu. Lyukni yopsangiz qop-qorong'i. Zabetonirovanniy. Mana tashqaridan. Chiroyli bo'ldimi? Hammalaringizga kommentariy uchun, layklar uchun alohida rahmat va kelasi videolarda ko'rishguncha xayr, pока-пока.